Aptekada bo'layotgan voqea. Aka-uka onaga dori olyapti. Esimga tushdi, aytib keting. Aka-uka onaga dori olyapti. 5 million so'mga dori oldi. 10 ming so'm yetmayapti. Aptekar aytyaptiki, bera olmayman deydi. Voy inson, 4 million 990 ming berdimu, 10 mingga ishonmaysanmi? Hozir tashlab ketaman, onamga dori olib ketay, sen qarama qarshi ekansan. Uyga qaytsam vaqt o'tadi. Yo'q. Uzr, kamera turibdi, mana kompyuterga tushmasa, bizni ishdan oladi. Aka turibdi. Bir tiyin bermagan ekan. Mana hujjatim, mana hujjatim. 10 ming so'm. Uyalib ketyapman deydi hali yigit. 10 ming so'mga olmayapti aptekar, lekin undan yomoni jigarim bo'lgan bitta onadan tug'ilgan akam, 10 ming men beraman demayapti. Ber 10 ming. Qor aka, ish bitdi, onam yaxshi bo'lib ketdilar. Onam telefon qilib, tezki akang mazasi qochib ketdi. Uyga borsam deydi, bolalar televizor ko'rib o'tiribdi deydi. Akam naryoqda harsillab yotibdi deydi. Jiyanlarimga aytdim, adangga qaramaysan. Ha, kasallar yotibdi, dori ichdilar, hozir yaxshi bo'lib ketadi. Yig'lab yubordim deydi. Nega? Onamga 10 ming so'm ilinmading, mana bugun bolalaringning ahvoli. Televizor ko'rib, sasib yeganini yeb, ichganini ichib yotibdi, adam dori ichib yotibdilar deydi. Mehr yo'q deydi. Men dunyoda ko'rib qo'ydim ota-onasi uchun bermaganni jazosini. Shuning uchun azizlar, agar biz bolalarimizni berishga o'rgatmasak, ertaga qaraganimizda bizga ham bermaydi. Mayli bermasin. O'zi bilan o'zi bo'lsin, Xudo bizga bersin, lekin hayot mehr muruvvatdan iborat. Ana shu ma'noda zakot insonni xasislik va baxillikdan ketqizadi va bolalarimizni o'rgatadi.